Savol. Avval masihiy dinida bo'lgan rossiyalik Vyacheslav Polosin musulmon bo'lganligi haqida ko'p gapiriladi. Ana shu inson haqida bizda qanday ma'lumotlar bor? Alloh subhanahu va taoloning dini barcha xalqlarga, barcha elatlarga, millatlarga qaratilganligi, butun dunyo uchun yagona ilohiy din ekanligi hammamizga ma'lum. Islomning xabari, uning ta'limotlari va tushunchalari yetib borgan har bir inson musulmon bo'lishi zarurligi haqidagi ma'lumotlarimiz ham bor. Qadimdan islom ta'limotlari bilan xolisona tanishgan, ularni o'ziga oz bo'lsa-da singdirib olgan insonlar ochiq qalb bilan bu dinni qabul qilganlari, bu dinga ixlos qilganlari, e'tiqod qilganlari va amal qilganlari hammamizga ma'lum. Qadimdan islomni tushuntirish, kishilarga yetkazish, unga da'vat qilish asosiy va muhim omil bo'lib, islomni dunyoda tarqatilishida katta bir o'rin tutgan narsa ekanligi ham hammamizga ma'lum. Va ma'lum va mashhurki, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga Qur'oni Karimning birinchi oyatlari nozil bo'lib, u zoti va barakot alayhissalotu vassalom butun insoniyatni yolg'iz o'zlari islomga da'vat qilgan paytlarida orada mushriklarning to'sqinligi chiqqanligi, kishilarni islomga kirishdan qaytarish uchun ul kofirlar barcha chora-tadbirlarni ko'rganligi, kishilarga islom ta'limotlarini yetkazish yo'liga turli to'siqlar qo'yganligi va Allohning inoyati bilan islomga kirib qolgan yangi musulmonlarni bu dindan chiqarish uchun juda ko'p harakat qilganliklari hammamizga ma'lum. Oxiri mo'min musulmonlar bunday tazyiqlar, tahdidlar, jabr, zulmlar qattiq bir shiddatli darajaga yetgandan so'ng Allohning izni bilan Makka-i Mukarramani tashlab Madinai Munavvaraga hijrat qilganliklari, u yerga borib o'zlari alohida bir jamiyat qurib yashashni boshlaganlarida ham kofirlar, mushriklar, munofiqlar islom jamiyatini tak tomiri bilan yo'qotib tashlash uchun urushlar qilganliklari, turli hiyla, nayranglar, fitnalar qilganliklari ham ma'lum. Oxiri kelib Hudaybiya degan joyda sulh tuzilib, 10 yilgacha urush bo'lmaydi. Har kim o'zini, amalini o'zi qiladi va boshqa bandlardan iborat sulh tuzilgandan keyin o'tgan qisqa muddat ichida mo'min musulmonlarga bir imkoniyat paydo bo'ldiki, o'sha imkoniyat orqali ular kishilarga diniy ta'limotlarni tinch omon yetkazish sharafiga musharraf bo'ldilar. Tarixchilarimiz aytadiki, ana o'sha paytdagi qisqagina muddatda kishilarga dinni urushsiz, janjalsiz, shundoq oddiy bir dars orqali, da'vat orqali yetkazish imkoni paydo bo'lganda, avvalgi o'tgan necha yillab muddatdan ko'ra o'sha bir yil, bir yarim yil muddatda ko'p insonlar islomga kirganligi ayon bo'lgan, buni hamma mulohaza qilgan. O'sha davrni yaxshi o'rgangan, chuqur o'rgangan tarixchilarimiz aytadiki, ana shu Hudaybiya sulhi tuzilgandan keyingi o'tgan qisqa muddatda islom ta'limotlari yetib borgan insonning zarracha aqli bo'lsa musulmon bo'lmasdan qolgani qolmadi, deyiladi. Ana o'sha haqiqat hozirgacha davom etib keladi. Qayerda, qachon, kimga islom ta'limotlari sof niyat bilan o'z holicha, to'g'riligicha bayon qilib berilsa, atroflicha tushuntirilsa, uni eshitgan, anglagan, mulohaza qilgan odamlarni ko'plari islomni ochiq qalb bilan qabul qilib,
muhlis, mu'min, musulmon bo'ladilar. Ana shu jarayon hozirgi kunda dunyoni chor atrofida davom etmoqda. Lekin siz bilan biz yashaydigan joyda bu narsa ma'lum sabablarga ko'ra va xususan avval boshimizga tahdid solib turgan va biz o'sha tahdid ostida yashagan kommunistik tuzum jarayonida bu narsa bizdan uzoq bo'lgan edi. Chunki dinlarga, umuman dinlarga targ'ib qilish, da'vat qilish va xossatan islomga da'vat qilish mutlaqo u vaqtda mumkin emas edi. Hech bir inson, ha u asli musulmon bo'lsin yoki asli musulmon bo'lmasin, islom to'g'risida ma'lumot olishi, dars eshitishi, kitob o'qishi yoki boshqa biror chora ko'rishi mutlaqo mumkin emas edi. Lekin hozirgi kunga kelib bu vaziyatlar o'zgardi. Ba'zi bir joylarda erkin ravishda islomga da'vat qilish, erkin ravishda islom ta'limotlari to'g'risida maqolalar, kitoblar yozish, radio, televizor ko'rsatuvlari va eshituvlari qilish va shaxsiy uchrashuvlarda ham kishilarga islom ta'limotlarini o'rgatish imkoniyati tug'ilgan joylarda aslida musulmon bo'lmagan xalqlardan ba'zi birlari o'zining ixtiyori ila ochiq qalb va ixlos ila islomni qabul qilib muxlis mu'min musulmon bo'layotganligi hammamizni e'tiborimizni tortib turibdi. Bu narsa ayniqsa Rossiyada juda katta bir jarayon bilan namoyon bo'lmoqda va ko'pchilikni e'tiborini tortmoqda. Hatto hozirgi kunda Amerika va boshqa tarafdagi mutaxassislar va ba'zi bir shu ishlarga e'tibor beruvchi kishilar bu narsani alohida ta'kidlamoqda. Bu jarayon to'g'risida maqolalar yozmoqdalar, o'z fikrlarini izhor qilmoqdalar. Mulohaza qilib qaraydigan bo'lsak, Gorbachev e'lon qilgan qayta qurish, oshkoralik davrida birin-ketin, asta-sekin dinlarga da'vat qilish, har kim o'zini diniga qaytsa aybi yo'q degan ma'nodagi chaqiriqlar va hammamizga ma'lum jarayonlar bo'lib o'tdi. O'sha paytida rus xalqi ham, Rossiyada yashaydigan boshqa xalqlar ham o'zini diniga yoppasiga qaytib, ibodatxonalarga qatnab, o'zini dindor ekanligi, e'tiqodli kishi ekanligini ta'kidlashni boshlashdi va ta'limotlarini o'rganish, kitoblarini o'qish va boshqa-boshqa yo'llarni, ishlarni yo'lga qo'yishni boshladi. Avval mana shu narsa Rus pravoslav cherkovi orqali dastlab boshlanganlar bo'ldi, boshqalar ham shuni qilishdi. Lekin bizni fikrimizcha ular yoppasiga cherkovlarga kirib ibodatlarini ado qilganlari birinchi vaqtda otifa bir o'zlariga uncha ya'ni tanish bo'lmagan his tuyg'u bir qiziqish orqali kirgan bo'lsa ham ma'lum bir muddat o'tgandan so'ng ba'zi bir kishilar xo'p biz avvalgi tuzumni tashlab, avvalgi mafkurani tashlab bu narsaga qaytgan ekanmiz, dinga qaytgan ekanmiz, bu din bizni falon savolimizga javob beradimi? Biston mushkilamizni hal qiladimi? Falon muammomizni yechib beradimi degan savollarni bera boshladilar. Albatta cherkovga kirganda u yerdagi suratlar, musiqa va aytiladigan qo'shiqdan boshqa narsa topilmaydi. U yerda ma'lum haftani yakshanba kunida bir marta qandaydir ibodat o'tkazilishi bilan ko'pchilik o'zlari e'tirof qilganlaricha oddiy kishilar tushunmaydigan tilda qo'shiqlar aytishi bilan ish hal bo'lib qolmasligini hammalari ham asta-sekin tushuna boshladilar. Ana o'shandan keyin ko'pchilik haqiqat qayerda? Bizni savollarimizga javob beradigan tuzum qayerda? Din qayerda? Bizni muammolarimizni hal qilib beradigan tuzum din qayerda degan ma'noda izlanishni boshladilar. Shuning uchun ham e'tibor beradigan bo'lsa, Rossiya taraflarida atrof javonibdan kelgan turli dinlar, mazhablar, firqalarga ergashish juda ko'p bo'ldi. Lekin oxiri borib-borib hammasi ham alhamdulillah
İslomga kelganda qoniqish hosil qilayotganligini ko'rib turibmiz. Hozirgi kunda Rossiyani turli burchaklarida, hamma tarafida qayerda mo'min musulmonlar yoki islomga aloqador kishilarga islomni tushuntirish imkoniga ega bo'lgan bo'lsa, o'sha yerda asli musulmon bo'lmagan xalqlarni islomga kirishi yaxshi bir suratda davom etmoqda. Bizga kelgan ma'lumotlar degan qaraganda ko'pgina kishilar hozir islomni qabul qilishgan. Qabul qilganda ham faqat og'zida gapirib qo'ymasdan, balki amal qilib, namozini o'qib, ro'zasini tutib, boshqa ibodatlarini va islom ko'rsatgan ta'limotlarni o'zining hayotiga tatbiq qilish yo'lida anchagina yo'lni bosib qo'ydilar va yaxshi bir holatga kirib qoldilar. Kamina xodimingiz ana shunday islomga kirgan kishilarni ba'zi birlari bilan uchrashish, ular bilan fikr mulohazalar almashish, ularni savollariga javob berish, o'zlariga savol berib javob olish kabi imkoniyatlarga ega ham bo'ldik. Ko'p joylarda demak kishilar Qur'oni Karimni ma'nolarining tarjimasini o'qib, ba'zi bir kitoblarni o'qib, asta-sekin savollariga javob izlab biladigan odamlar bilan suhbatlashib, islomga kirishganini aytishmoqda. Bu juda ham bir quvonchlik, xursandchilik boisi bo'lgan bir narsadir. Ayniqsa hozirgi kunda Rossiyada ziyoli tabaqani ichidan islomni qabul qilayotganlari anchagina ko'p. To'g'rirog'ini aytganda biz uchrashib suhbatlashganlarimizni ko'plari ana shu tabaqani tamsilchilari, a'zolari hisoblanadilar. Ular hozirgi kunda Siroti Mustaqim deb nomlangan diniy tashkilot ham tuzishgan. Bu tashkilotni ta'sischilarini aytishlaricha avval musulmon bo'lib kelgan xalqlarning farzandlari rus xalqini islomga da'vat qiladigan bo'lsa, bular o'zlarining ota-bobosidan qolgan dinga bizni da'vat qilyapti degan tushuncha bo'lishi mumkin. Lekin yangitdan ruslarni ichidan islomni qabul qilib, o'zining ongiga singdirib, tushunib, qalbidan chuqur anglab yetib va ishonch hosil qilib dinga kirgan odam o'z qavmini, rus xalqini islomga chaqirsa, ta'sirliroq chiqishi, manfaatliroq bo'lishi va undan ko'zlangan natija ham maqsadga muvofiq bo'lishini anglatar ekan. Shuning uchun rus xalqining ichidan yangi mo'min musulmon bo'lib, islom dinini o'ziga din deb e'tiqod qilib, islomga kirgan kishilar ana shunday bir tashkilot tuzishibdi ekan. Bu albatta juda yaxshi va quvonarli bir holat. Ana shu kishilardan ba'zilari hozir nomlari chiqib mashhur ham bo'lib qoldilar. Shulardan bir kishi to'g'risida gapirib o'tmoqchimiz. U kishi Vyacheslav Palosin bo'ladilar. Musulmon bo'lganlaridan so'ng o'sha ismlarini oldiga Ali deb o'zlarini ismini qo'ydilar. Bu odam avval yoshligida Rus pravoslav cherkovining o'quv yurtlaridan birida ta'lim olgan ekanlar. Ular bu o'quv yurtni seminariya deb atashadi. O'sha yerda o'qib, ta'lim olib, ko'p narsani o'rgangan ekan. Undan keyin cherkovda pop bo'lib, rohib bo'lib ishlagan ham ekanlar. Yaxshi ishlaganligi uchun Tojikistonga ishga yuborilgan ekan, cherkovga. O'sha yerda Palosinni o'zi, Ali Palosinni o'zi yozishicha bir shayxni cherkovda yurganda ko'rgan. Odamlarni aytishicha o'sha shayxda ba'zi bir fazilatlar ham bor ekan, ko'pchilik gapirar ekan. Haligi shayx Ali Palosinni ko'rganda, "Men seni ko'zingda islomni ko'ryapman" deb aytgan ekan. Palosin o'zlari yozadilarki, rus pravoslav cherkovini popiga qarab turib bitta musulmon shayxni bu gapni aytishi o'sha vaqtida juda bir g'aroyib tug'irgan edi. Lekin mana vaqt soat kelib, Allohga shukrlar bo'lsin kim, men musulmon bo'ldim deb yozadi.
Keyin-keyin cherkovning boshqa, demak, cherkovlarida, boshqa joylarida ham ishlagan bu kishi. Lekin shu bilan birga boshqa ilmlarni ham o'rganib, filosofiya bo'yicha fan doktori bo'lganlar va qonunshunoslik, yuridika bo'yicha ham ajnaqa ilmiy unvonlari bor ekan. Asta-sekin u kishi fikri ochilgan sari cherkovdagi gaplar ko'pi safsata ekanligi, noaniq ekanligi, ilmiy asosda emas ekanligini tushuna borgan va cherkovdan uzoqlasha borgan. Oxirida borib deputat bo'lgan va Rossiya parlamentida, dumasida, diniy qo'mitada ishlagan va Yeltsinni prezident bo'lishi vaqtida saylangandan keyin so'ng o'sha prezidentlikka demak ish boshlashi bo'yicha e'lon qilinish marosimini rejasini tuzgan kishilardan bittasi hisoblanar ekan. Shu vaqtda uzoq vaqt ana shunday siyosiy ishlar bilan ham shug'ullangan. Oxiri bu kishi 99-yil may oyida o'zi ham, ayoli ham rasmiy ravishda musulmon bo'lganliklarini e'lon qilishdi. Hozirgi kunda bir faol musulmonlardan hisoblanadi, ko'pgina maqolalar yozgan va shu bilan birga Прямой путь к Богу, Аллоҳга тўғри йўл деб атарган китоб ҳам ёзган. Бу китобида Али Палосин черковнинг таълимотлари нақадар ожиз эканлиги, нақадар кучсиз эканлиги, нақадар илмий асосда эмаслигини ўша черковни бир вакили бўлган киши сифатида, уни таълимотларини бошидан ўқиган, поп бўлиб ишлаган киши сифатида намоён қилади. U kishi aytadiki, rus, ya'ni xristian dinida vahiy degan narsa yo'q. Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhisolatu vasallamga vahiy qildi deb Qur'on tushgandek asos bo'lgandek, Injillar vahiy qilingan narsa emas. Bu o'sha Injil nozil bo'lgandan so'ng 620 yil o'tib, odamlar o'zlari yozgan narsadir deb, o'shini ochiq oydin yaxshi asos bilan, fikr bilan bayon ham qilib beradi. Keyin haqiqiy bu ma'noda haqiqiy asosga ega bo'lgan bittagina dunyoda din borligi, u ham bo'lsa islom ekanligini aytib, bu narsani isbotini ham qilib beradi, chunki Qur'oni Karim boshidan oxirigacha, har bir harfi va har bir nuqtasigacha Allohning kalomi bu vahiy orqali payg'ambar alayhisolatu vasallamga nozil bo'lgan va u zoti va barakat alayhissalotu vassalom omonat bilan musulmonlarga yetkazganlar va hozirgi kungacha biror harfi o'zgarmasdan kelmoqda. Ana shunday asosga ega bo'lgan dingina haqiqiy din bo'la olishi mumkin, deydi Ali Palosin. Xristian dinidagi asos Injil, balki Injillarni soxta ekanligi, ko'pgina odamlarning fikrlari, mulohazalari, gaplari qo'shilib ketganligini ilmiy yo'l bilan bayon qilib beradi. Islomning fazilatlari to'g'risida juda ham ko'p gapiradi. Shu bilan birga Ali Palosin janoblari hozirgi kunda Rossiyaning boshiga tushgan mushkilotlarini, muammolarini hal qilishda, uni hozirgi botib qotgan botqog'idan chiqarib, Rossiyani, rus xalqini, Rossiyada yashayotgan boshqa xalqlarni hammasini ikki dunyo saodatiga erishishi uchun birdan bir yo'l bu islom yo'li ekanligini ta'kidlaydi. Shu bilan birga Rossiyadagi Rossiyani qutqarish uchun harakat qilayotgan ba'zi bir kishilarni takliflarini ham keltiradi. Biz ba'zilari millatchilik yo'lini olamiz degan bo'lsa, ba'zilari podshohchilik yo'lini olamiz degan bo'lsa, yana boshqalari boshqa yo'lni olamiz degan bo'lsa, o'sha yo'lni taklif qiluvchilarni nomlarini aytib, ularni fikrlarini o'rtaga qo'yadida va bu fikrlar asossiz ekanligi, buni yo'lga qo'yib bo'lmasligi, yo'lga qo'yganda ham masalalarni atroflicha hal qilib bo'lmasligini dalillar bilan, hujjatlar bilan isbotlab beradi. So'ngra islom omili bo'lganda, islomni tutilganda Rossiyaning bugungi muammolari, u
araq xorli bo'lgan bo'lsin, u zinokorlik bo'lgan bo'lsin, u aholini ko'p o'lib qirilib ketayotganligi bo'lsin, iqtisodiy jihat bo'lsin va boshqa har bir jihatdan qanday qilib islom ularni bu falokatdan olib chiqishini asoslab dalil bilan, hujjat bilan ko'rsatib beradi. Bu fikr faqat Ali Palosinni o'zidan chiqayotgan fikr emasligi, balki bunga boshqalar ham qo'shilayotganligi, faqat islomni tushunmagan kishilargina, islom bilan tanishmagan kishilargina bu fikrni qabul qila olmayotganligini ta'kidlash uchun katta rus yozuvchilaridan birini yozgan romanini keltiradi. O'sha romanda yozuvchi xuddi shu masalani oldiga maqsad qilib qo'ygan ekan, ya'niki Rossiyani bugungi musibatlaridan, og'ir holatlaridan qanday qilib qutqarish mumkin degan. O'sha romanning qahramoni oxiri Rossiyaga prezident bo'lishga nomzod bo'lar ekan va nomzodlik programmasini chiqarganda Rossiyani bu balo ofatlardan, musibatlardan qutqarish uchun islomni qabul qilishimiz kerak. Islomni qabul qiladigan bo'lsak, quyidagi programma bo'yicha ishlaymiz deb o'zini programmasini bayon qilar ekan haligi prezident bo'lgan odam. Ana o'sha yozuvchi ham hali o'zi musulmon bo'lmagan bo'lsa ham, islomni qabul qilmagan bo'lsa ham, lekin islomni o'rgangan kishi sifatida islom orqali Rossiyani shu jar yoqasidan tortib olib, saodat yo'lkasiga tushirish maydoniga olib chiqish imkoni borligini bayon qilganligini o'sha Ali Palosin o'zini kitobida ba'zi bir iqtiboslar bilan ta'kidlab keltiradi. Mana bu narsalarni hammasi u yangi bo'layotgan rus musulmonlari og'izlaridagina la ilaha illallohni aytib qo'yib yuraveradigan musulmonlar emasligi, balki ba'zi bir men musulmon bo'ldim deb o'zini targ'ibot qiladigan musulmonlar emasligi, aksincha islomni butun vujudi bilan qabul qilgan, butun qalbi bilan qabul qilgan, his tuyg'usi bilan qabul qilgan va uni ikki dunyo saodatini ta'minlovchi bir ilohiy tuzum ekanligini tushunib yetgan insonlar ekanligini mana shundan ko'rib olsa bo'ladi. Rossiyada ko'pchilik kishilarni musulmon bo'lish jarayoni davom etmoqda. Ba'zi bir bizning yaqin birodarlarimizni aytishlaricha, hozir Rossiyani ba'zi bir viloyatlardagi masjidlarda avval cherkovda pop bo'lgan kishilar rus tilida jumani xutbasini qilayotganliklari ham bor. Rossiyani chet o'rkalari, boshqa rus bo'lmagan xalqlari ham ko'plab islomga kirayotganliklari to'g'risida yaxshi-yaxshi ma'lumotlar bor. Albatta, bular hammasi quvonchli, xursandchilik narsa. Alloh subhanahu va taolo mana shunday jarayonlarni yanada yaxshiroq borishiga nasib etgan bo'lsin. Buning uchun mo'min musulmonlar eng bosh mas'uliyat egalari ekanliklarini anglab yetmoqlari lozim va kishilarga tinch yo'l bilan, qo'pollik, urush janjal yo'li bilan emas, balki ilm yo'li bilan, tinch yo'l bilan, odob axloq bilan islom ta'limotlarini yetkazib borilaversa, inshaalloh mana shundan ham yaxshi natijalarga erishish imkoni bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shunday yaxshiliklarga hammamizni o'zi erishtirgan bo'lsin.